Ko'pincha yosh bolalarni ismlarini qisqartirib chaqirishadi yoki biror bir laqab bilan chaqirishadi. Islom dinida shu kabi holatlarga nima deydi? Bismillahirrohmanirrohim. Bir kishini nomini chala chaqirish yaxshi emas. Ko'pincha nomini to'liq aytmasa, ma'no juda ham keskin darajada burilib ketadi. Juda ham keskin darajada buzilib ketadi. Misol uchun Abdurrahmonni Rahmon desa, hech qachon bandani Rahmon deyish mumkin emas. Rahmon sifati Alloh taolaning o'ziga xos bo'lgan sifat. Juda katta xato bo'ladi bu. Misol uchun ko'p joylarda, viloyatlarda Rabbim qul deb nom qo'ygan. Rabbim deydi. Ana, noto'g'ri talaffuz qilishlik natijasida juda keskin xatolar kelib chiqadi. Endi birovga laqab qo'yishlik shariatda mutlaqo harom. Qo'zicha deyish, yoki buruvoy deyish, boshqa deyish juda ham yomon. Alloh taolo Qur'oni Karimda keltirgan buni. O'shaning uchun albatta bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. U birovning sha'ni, birovning obro'yi. Ana shuni toptagan bo'lasiz. Agar otini chala aytsangiz, yoinki unga laqab qo'ysangiz.